Assalomu alaykum. Mana biz Namangan Chorsu bozorida turibmiz. Hop, nima kerak bo'lsa mana shu yerga kelaverasizlar. Mana. Mana hamma narsa bor ekan, Xudo xohlasa, kerakli narsani mana shu yerdan topaverasizlar mana. Hop. Mana shu yerda hamma narsa bor. Kelsani mana idish tovoqlar bormi, hamma narsa bor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamasdan ishlar bo'libdimi? Bizni nomimizdan kelishsa, mana shunaqa narsasi bor a? Ha, hamma narsani qilib beramiz. Qilib berasizlar? Kelaverasizlar inshaalloh. Nomerimiz nechi aka? Aka 91lik. Ha, 362 43 30. bo'ldi. Shu ekrandagi nomer a? Iltimos kelaverasizlar. Hamma narsani qilib beramiz. Hamma narsani qilib berishaveradi.